Karasevda yoki dengiz hukmdori? Oh, boshidan u. Dengiz hukmdori. Dengiz hukmdori yoki ishq jodusi? Nima? Dengiz hukmdori. Dengiz hukmdori yoki muhabbat va ehtiros? Mehmonxona seriali. O, u ham. U ham yomon bo'lgan. Ya jangbago, dengiz hukmdori yaxshi. Dengiz hukmdori yoki Chuqur? Turk seriali. Ya Chuqur, Chuqur. Chuqur yoki Kalmar o'yini? Oh. Kalmar. Kalmar o'yini yoki Qalbim chechagi? Minhi. Oh. Ya Qalbim chechagi yomon bo'lgan. Qalbim chechagi yoki Panjara ortida? O, Michael Scofield. Panjara ortida. Panjara ortida yoki Xinoli qor? Ha, Ali muallimmi? Ali muallim. Yo. Panjara ortida. Panjara ortida yoki Muhtasham 100 yil? Panjara ortida. Panjara ortida yoki Hayot sinovlari? Mehmet Kosovolimi? Oq gulim deb. Mehmet Kosovoli. Hayot sinovlari. Hayot sinovlari yoki Senga oshiqman? Ishani mana. Ishani. Qizlar o'lgan. Ha, bo'ldi. Anaqa Mehmet Kosovoli. Hayot sinovlari yoki Jassiga o'xshash yo'q? Voh, Jassiga yoshligim esimga tushib. Ha, bo'ldi. Mehmet Kosovoli, ashi zo'r. Hayot sinovlari yoki Merlin? Ya Merlin. Ashoq dedi Merlin. Merlin yoki O'shin? Ya Merlin. Merlin yoki Saroy javohiri? Tangem. Va, tangim diqqat bo'lib ketadi gapirolmasdan boshqalarga. Merlin. Merlin yoki Yolg'on asirasi? Paulinho. Ya uni hali yoshlardan u joylari ko'p. Ya anaqa ko'rganman, uyatsiz joylari ko'p uni. Menga Merlin. Merlin yoki Esmeralda? Oh, Esmeralda. Esmeralda. Esmeralda yoki Hovli? Ya Esmeralda. Esmeralda yoki Sher yurak? Esmeralda. Esmeralda yoki Qiz san'atasi? San'atasi. Qiz san'atasi yoki Ramayana? Ramayana. Oh, hamma uni ko'rgan ekansizlar. Ya menga baribir Qiz san'atasi. Juda yaxshi. Qiz san'atasi yoki Jumon? Voy, qiynamanglar meni. Jumon bo'ldi, Jumon. Yaxshi, Jumon g'olib bo'ldi. Ana endi o'zimizni seriallarga o'tamiz. Tishni yomonligini. To'xtang.